hamma narsada me'yor foydada ishlaydi. Yo noto'g'rimi? Me'yor foydaga ishlaydi bizga. Ovqatda ham, kiyinishda ham, yeb ichishda ham, nafasda ham hamma narsa me'yorida bizga foyda. Me'yordan oshiqchasi me'yor yetmagani ham bizga nimaga? Zararga ishlaveradi. O'shaning uchun biz keyingi safar nima me'yor beramiz. Komanda zo'r bo'lsa, tasavvur qilyapman, nima uchun komanda jamoani shakllantirish o'ta muhim. Jamoa shunchalik muhimki, Ford aytadi, mana butun boyligim, butun narsam olib qo'yinglar, mana jamoam bersanglar, men qaytadan Ford kompaniyasini ochaman deydi. O'shaning uchun jamoani shakllantirishni tushunsangiz, bilsangiz, ketma-ketligini bilsangiz, любой biznesda qatta eng odamlar biznes qiladi, pulni pul qiladigan o'rtadagi odam o'sha biznesdagi. Noto'g'ri odam o'zi ishlayotgan bo'lsa, boshlig'i o'zi noto'g'ri bo'lsa, biznesmenni kallasidagi fikrlari hammasini atrajeynasi jamoada ko'rinadi. Aslida любой biznesdagi hamma jamoani aksi biznesmenni aqlidagi anu bo'ladi, oynasi. Mana bu yerda nima bo'lsa, o'shani oynasi jamoada ko'rinadi. Mana bu yerda bardak bo'lsa, bilingki jamoangizda ham bardak. Mana bu yerda tartibga solingan, jamoani shakllantiradigan bilim tajriba yo'q bo'lsa, bilingki jamoa bardak. Shundan ham bilsangiz bo'ladi. Liboydan biznesmen bilan gaplashingda bu yerda bardak bo'lsa, tekshirib ham o'tirmaysiz. Shunda bardakligi isbotlanadi. Nimaga? Biznesmenning aksi oynasi uni jamoasi, u tashkil qilgan narsada u. U shakllantirgan, u olgan odamlar. U o'sha yerga qo'ygan, pozitsiyaga qo'ygan odam. Ras shuni qo'ydimi, demak u siz javobgarsiz. Siz xohlagan odamlar kelganda o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmaydi, to'g'rimi? Qarindosh bo'ladimi, begona bo'ladimi, kim oladi ishga? Kim qaror qabul qiladi? Davay sen shu pozitsiyani olgin deb. Egasimi? Demakki, eplamasa ham noto'g'ri qilsa ham hammasiga javobgar biznesi egasi bo'ladi. Shuning uchun o'tgan darsimiz to'g'ri jamoa shakllantira olsangiz, komanda. Mana o'zimda ham bo'lgan. 2 yil efilni shug'ullangan bo'lsak, 2 yilda 117 ta do'kon qilib 8 milliard qilib shu jamoa orqali erishganimizdan keyin oxirida keyin shuni bo'linish, partnyorlar bo'linish kelganda, men hech narsa olib chiqib ketmadim. 3 ta odam bilan chiqib ketdim. Eng kuchli finansist oldim, eng kuchli menejer oldim, eng kuchli abuchena HR sistemasini oldim. Bo'ldi, 3 ta odam olib chiqib ketdi. 3 ta odam bilan yana qaytadan sazdavat qilishga nima bo'ldi? Jamoa bilan. O'sha bilan yana resursu pul yo'q edi, yana resurs pul topildi. Yana boshidan xuddi shunday bo'ladi, kelajakda har qanday biznesda ham kuchli agar sizga orqangizdan ergashadigan haqiqatdan odamlarni yetishtira olsangiz, bundan baxtli, bundan qo'rqmang. Har qanaqa bo'lsa, yana qaytadan tiklasangiz bo'ladi-da. Eng yomoni bankrot bo'ldingizda orqangizdan hech kim ergashmasa, bundan yomoni. Chunki siz hech narsaga qadringiz borligi o'sha yerda bilinar ekan-da. Siz odamlar faqat pulingiz uchun, sizni shu pozitsiyani bergani uchun kelgan bo'lar ekan. Endi puldan ham yuqori turadigan narsa nima bu? Sizga o'sha eng og'ir holatingizda ham biz siz bilan deydigan narsani eshitsangiz, o'sha jamoa bo'lsa, demakki siz nimadir bera oldingizda o'sha insonlarga. Puldan ham, o'sha oyligidan ham, shu anovlardan ham o'sha nima o'sha pozitsiya, lavozimdan ham ko'proq narsa bergan bo'lasiz. O'shaning uchun 4 ta etapi bor. Eng katta etaplari nima edi? Birinchi naim ishga to'g'ri qabul qilish. To'g'ri qabul qilgandan keyin o'sha filtrlar orqali to'g'ri ishga olish kerak. Ikkinchi etap nima? Ishga olganlarimiz nima qilish kerak? Adaptatsiya, ishga to'g'ri moslashtirishimiz kerak. Ko'p hollarda to'g'ri ishchilarni ishga olamiz, lekin adaptatsiya noto'g'ri bo'ladi bizda. Bizda o'rgatadigan tizim bo'lmaydi. Ustoz shogird tizimini yo'lga qo'ymaganmiz. O'zing o'rganib olgin deymiz-da. Ikki xil holatda ikki xil kadr bor. Tayyor kadr bor, u qimmat. Arzon kadr bor, lekin u tayyor emas. O'shaning uchun adaptatsiya jarayoni o'ta muhim.